Так, senator Ballabol, shu yerga video oluvdingmi? Ha? Bolalar, mana shu yerga video olibdi, mana ko'rsatinglar orqani. Videoni shu yerga olgan. Так, bolalar. Man keldim. Короче, chekkaroqqa ko'rishadigan bo'ldik. Shaharda ichiga bunaqa bilasizlar o'zlaring, tushunib bo'llaring shaharda ichiga ko'rishmasligini. Buni chekkaroqqa ko'rishadigan bo'ldik. Hozir 1 soat, 1,5, 1 soat или 1,5 soatlarda chekkada bitta o'zi, meni bitta o'zim, senatorda bitta o'zi qorong'iga, aholidan chekka joyga ko'rishib gaplashib olamiz. Instagramga tashlanmaydi bunaqa narsalar, bilasizlar. Bu bilan bir soatdan keyin Toshkentda chekkarog'i birga bir ko'rishadigan bo'ldik. Endi necha kishi olib keladi, nima qiladi, xohlaganini olib kelsa, men bir o'zim boraman. Videoni bir o'zim borganim Telegramga qo'yib ko'rsataman. Boringlar, короче, bolalar, hamma narsa kutgan narsalaring, temalaring polni shu yerga bo'ladi, hali bo'ladi. Bolalar. Go! Telegram kanaliga qo'yib ketiladi video сообщения lar, borganimni, ko'rishganim har bitta videoda Telegram kanaliga qo'yiladi, bolalar. Kutinglar, bir soatda ko'rishiladi. Так что Telegram kanalida или прямой эфир da ko'rishiladi, или videolarda. Bolalar, так что uyga tashlab boriladi. Так что Telegram kanaliga o'tamiz. Bolalar, tez, go!